Assalomu alaykum, hurmatli shodiyor o'z ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, barcha barchangizga assalomu alaykum deymiz. Mana bugun nasib bo'lsa 2023 yil 11 noyabr kuni Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumaniga, Chiroqchi iliga Qurbon bobo o'g'illari, Otabek aka, Akmal aka, Husan aka Buriyevlar oilasini farzandlarini sunnatdagi munosabat bilan ilga katta bir kurashni berish niyat qilgan. Endi barchangiz tanishsizlar, Akmal aka ko'p mana shu necha yillardan beri mana shu ko'p davralarda olishib yurgan. Mana zotlari nasib bo'lsa. Mana. Ikkita toyi bor. Mana ikkita huk. Ikkita toy keladi, uchta savob qiladi. Ha, uchun qasta savob kelgan. Chavog'an nasib bo'lsa mana. Uyga borib tushiramiz mana. Tushiramiz aka, kamini tushiramiz hozir. Hozir narxi mana. Haqiqiy huk deganga mana qara. Bo'ldi, bo'ldi aka. Ikkita toy, uchta toy bo'ladi. Mana toylari, hammasi toylari yaxshi. 4 milliondan ziyod oladi toylar. Mana 5ta qo'chqorlari bor, qo'chqorlari bor. Mana 2ta o'kizi bor. Mana Akmal polvon mana shu necha yildan beri mana shu ko'p davralarda olishib yurgan mana aka-ukalari, Akmal polvonni hamma taniydi. Mana hamma kurashda ko'ramiz, taniymiz. Ko'p davralarda aka-ukalari bilan bir yaxshi niyat qilgan ekan. Farzandlarining sunnatdagi munosabat bilan elga bir 15 ta sarkani hali endi tushirib o'tamiz. Hozir borini tushirib o'tyapmiz. Mana uyga kelganmiz. Manzilimizni eslatib o'tamiz. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumaniga kelgandan keyin Chiroqchi dam qishloq. Oxin boboyev dam elida katta kurash bo'ladi. Manzilda Nur to'yxona yonida pajarni bor. Shundan to'g'ri kelasizlar, yo'lda girdida katta sentralni qarshi ketish yo'lida 400 metr 500 metr yursalaringiz, mana shu Nur to'yxonasidan keyin o'n qo'lda to'yxona bo'ladi. Nur to'yxonasida katta il oshi bo'ladi. Keyin esa mana shu kurash stadion qancha mana shu uzoq? 2 km. Men 5-chi o'rta maktabni oldida. 5-chi o'rta maktabni oldida bo'lar ekan, 5-chi maktab stadionida bo'ladi-da. Kurashimiz bo'ladi. Hozir nasib Akramxon ishon bo'l. Bosh bakovul Akramxon ishon bo'l. Mana bugun hozir Surxondaryoda juda katta kurash bo'lyapti. Ertaga hamma palonlarimiz yoqdan chiqib to'g'ri kelaverasizlar. Ertaga nasib bo'lsa bu yerda kurash chiqib, hammani kitob makritga Stroch rais xonadoniga taklif etamiz. Qancha? 20 million. 20 million pul bor ekan. Mana Akmal polvon o'zi, hozir Akmal polvon o'zi buni taklif qilamiz. Hozir hammani taklif qiladi. Endi aka. Taklif qilingizlar endi o'zlaringiz mana to'y egalari taklif qilyapti polvonlarni. Nasib bo'lsa mana ertangi kurashimiz yaxshi bo'ladi, xudo xolasa bosh bakavul Akramxon ishon bo'l. Xonada, yonida baxam joy deya. Mana toylarimiz bor, o'tizlarimiz bor, to'ylarimiz bor. 15 ta sarkalarimiz bor. Mana sarkalarga boraman. 20 million sim chista pul bor. Hamma polvonlar, hamma polvonlarga chaqiramiz. Kelsin, kurash yaxshi bo'ladi. Reklama emas, vaqtni beraman. Surxondaryo, Samarqand, Sirdaryo, Samarqand, Qarshi, hamma joyga kelaversin. Hurmatli obunachilar, mana kurash muxlislari Akmal polvonni hamma taniydi. Bir aka-ukalar bilan bir yaxshi niyat qilgan ekan, elga bir chiroyli osh berib, bir katta kurash beramiz. Mana kurash solimlari mayda zot emas. Kelaversin, nasib bo'lsa kurashimiz zo'r bo'ladi. Hozir qolgan zotlarni ham olib o'tamiz. Mana Akmal polvonni xonadoni nasib bo'lsa ertaga iloshi Nur to'yxonada bo'ladi. Iloshi Nag'argosh Nur to'yxonada. Kurash mana Ibn Sino maktabi stadionida. Nasib bo'lsa hozir Surxondaryodan chiqib polvonlarimiz kelaversa ham qo'noqlar ham bo'ladimi? Hammasi zo'r bo'ladi. Mana nasib bo'lsa mana Akmal polvonni xonadoni mana shu Akmal polvonni hamma taniydi. Qashqadaryo, Surxondaryo, Jizzax. Biz beramiz nasib bo'lsa bosh vakil Akramxon ishon bo'l. Mana Bahram polvon bor, Bahram. O'ziga bilagiga ishongan polvonlarimiz kelaversin. Bahram akamiz mana yordam qiladi, Akram akamiz davran olib boradi. Parsizdan Jayli Bahram nomradi. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, mana zotlari narxi 3ta toy, 2ta ho'kiz, 5ta qo'chqor, 10ta sarkasi bor ekan. 3, 6, 9, 10 ta. Yana 5 ta keladi deyapti. Endi to'yanalar hali to'yda egasidan, to'yda xonadondan qo'yiladigan, endi aka-ukalari, oshno-og'aynilari aytiladigan zotlar hisobi yo'q. 20 million naqd puli mana to'yxonani naqd zotlarini tushirdik.
Hamma palovlarimiz taklif qilamiz. Nasib bo'lsa Samarqand, Surxondaryo, Sirdaryo, Toshkent hamma palovlarimiz kelaversin. Manzilimiz shu Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani. Oxim boboyib dam qishlog'ida bo'ladi. 5-chi maktab stadionida bo'ladi. Kelaverasizlar. Endi kirganim bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab shu qo'ysalaringiz bo'ldi bizga. Iloji boricha mana shu kubkari kurashlarni videolarini, mana zotlardan, real zotlarni chiqarib boraveramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.